Assalomu alaykum, Alloh nazar qilgan vatanimizning aziz va mehribon insonlari. Hurmatli yurtboshimiz islohotlari bilan kambag'allikni qisqartirish dasturi hozirgi kunda ilgari surilayotganligi hech kimga sir emas. Men Otabek Pulatov shu yurt farzandi sifatida ushbu dasturga o'z hissamni qo'shishga qaror qildim. Aziz zamondoshim, men mamnuniyat bilan shuni e'lon qilamanki, Akademiya Otabek Pulatov sartaroshlik o'quv markazimizga qabul boshlanganligi munosabati bilan siz va sizning farzandlaringizga 2 oy davomida sartaroshlikning barcha sir asrorlarini o'rgatib, professional image maker stilist qilib tayyorlaymiz va aynan shu soha bo'yicha ish bilan ham ta'minlaymiz. Eng qizig'i, hali oldinda siz 2 oy o'qish uchun bor yo'g'i bir marta to'lovni amalga oshirasiz va ushbu to'lovingiz butun umrga amal qiladi. Qolaversa, 2 oyda o'rgana olmasa, toki usta darajasiga, master darajasiga yetmagunicha biz uni qayta-qayta o'qitamiz, o'rgatamiz, o'rgataveramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Bundan-da qiziqarli ma'lumotlar va sirli sovg'alar hali oldinda. To'xta, aka, telefon raqamini yozib olmaysizmi, aka? Ofisiyada bor. Bo'pti, aka.